To'rlardan keyin boshlandi. Avval mana bu yerdan chiqdi. Yo'rib dahshat mana shu yerdan chiqdi. Keyin bitlardan chiqdi. Biz endi o'g'ilcham bilan ikkovimiz yakka edik. Keyin ana karavot ustiga chiqib o'tirdik. Tagimizdan mana shundoq karavotni qimillatib ketyapti, ana ikki ham tushgan. Bir kanalli suv keldi dedi, dahshat bo'ldi endi. Hech kim telefon olmaydi. Yomg'ir yomon robdi. Ish chiqib bir narsa qilish bo'lmaydi. Semin baravar to'la bo'ldi. Keyin ana pastimizdagi devor og'anab, keyin suv tortib ketdi.